Assalomu alaykum. Pazandauz kanalimizga xush kelibsiz. Bugun sut qo'shilmasdan oddiy suv bilan tayyorlanadigan blinchik tayyorlaymiz. Ko'rinishi juda ham chiroyli, teshik-teshikchalik chiqadi. Mazasi ham sutli blinchikdan aslo qolishmaydi. Demak, idishga 2 tuxum solamiz. 400 ml oddiy sovuq suv quyamiz. Tabga ko'ra shakar solamiz. Men yarim stakancha shakar soldim. 1 chimdim tuz solamiz. Tuz solinsa, blinchikni ta'mi yana ham mazaliroq bo'ladi. Va yarim stakan oddiy salat yog'i yoki eritilgan sariyog' solib, blinchikda yaxshilab aralashtirib olamiz. Mana aralashtirib oldik. Endi elakka 1 stakan un va 1 choy qoshiq razrihli til solamiz. Stakanimning o'lchovi 250 ml'lik katta stakan. Razrihli til solingandan keyin aslo un solmaylar. Suyuq quyuqligini tayyor qilib olib, so'ng razrihli til solsanglar ham bo'ladi. Xamirimiz mana shunaqangi suyuqlikda bo'lishi kerak, juda ham quyuq yoki suyuq bo'lib ketmasin. Endi quruq qizigan tovaga yarim cho'michdan xamir quyamiz. O'rtadan salgina balandroq olovda ikkala tarafini qizargunicha pishirib olamiz. Mana xamirni tekis yoyilsa, chiroyli blinchiklar tayyor bo'ladi. Ikkala tarafini ham o'rtadan salgina balandroq olovda qizargunicha pishirib olamiz. Mana blinchiklarimiz tayyor bo'ldi. Ko'rinishi ham juda chiroyli, teshik-teshikchalari ko'pgina bo'lib chiqadi. Mazasi ham sut qo'shilgan blinchikdan hech ham farq qilmaydi, juda ham shirin blinchiklar bo'ladi. Tayyorlab ko'rishingizni tavsiya qilaman. Barchaga yoqimli ishtaha. Yana blinchiklarni xohishga ko'ra shokolad, sirop yoki karamel mevalar bilan bezatib dasturxonga tortishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha salomat bo'linglar.